Ashulani ham chiqqan joyiga kirgizib oldi bular. Nima qilasan aytolmasang? Janon bo'laman deb hammani kuydirasan ya, kuygan bitta. Qo'lim qaltirab tangani tushirib yuboraman, kim birinchi olsa, o'sha o'yinni boshlaydi. Yoki 5 mingtalik puli tushib qoldi, oling aka. Aka, tanga devdingiz-ku. Abbos! Abbos! Qanaqa Abbos? Bu yerda O'zbekiston o'ynamayapti. Men Ronaldoman axir. Eh, kayfiyatim tushib ketdi. Manga qara, qo'ylarga suv berdingmi? I, esimdan chiqibdi. A, Ronaldo, anavini chaqirib yubor. Kimni, aka? Ana bolanimi? Ha, o'shani almashtiringlar, qo'ylarga suv berib kelsin. Ronaldo, nima bo'ldi? Iching qotdimi? Klizma qilamiz, ichi qotibdi. Hammani oldida klizma qilsa, voy sharmanda. Aylantirib qo'y yog'idan surib qo'ysa, ko'rmaganday bo'lib ketasan. Orqasiga ham qo'y yog'i surtinglar. Da, orqasiga. Obbo, noto'g'ri gapirib qo'ydim. Orqasiga qanday yog' surtadi? Uzr, kechiringlar. Futbol qachon o'ynaymiz? Banisi bo'lib ketdi-ku. Obbo, mani ham ichim og'riyapti, tezroq ketishim kerak. O, senga nima qildi, ayt. Aka, men ulgurmay qoldim, ichim og'rigandi. Da, tushunarli. O'yindan tashqari holat. Ronaldo nos chakib, ehtiyot bo'l. Aka, nosimni shu yerga tupurib olay, iltimos. Ey, jinnimisan, qo'yib yubor. Короче, to'pni olib xohlagan joylaringga qarab tepinglar, bo'ptimi? O'zlaringni ворота laringga ham gol uringlar, bo'ptimi? Urra! O'zbekistonga o'xshab futbol o'ynar ekanmiz, urra!